Assalomu alaykum, hormanglar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Ho'p, biza shu osh, shu aysni avtomatlashtirishni tugatdik и kameralarni ham ko'rishinglar mumkin. Bitta потолочный, bitta sigaret пачка, звуковой kamera общий ga qo'yildi. Undan tashqari bularga Klops tomonidan post sistema xizmatlaridan ham foydalanildi. Ho'p, bu joyi основатель mana Husan akamni o'zlari aka. Biz mana xavfsizligimiz bilan hozir mana kameralar bilan и полный programmamiz bilan полный ta'minlab berishyapti. O'zi eskidan Farg'onamizda o'zi ochilganiga hech qancha bo'lmagan. Hozir 5 oydan beri mana ishlayapmiz ekan и yaxshi xizmatlar. Bitta narsasi zo'r, arzon. 7 minglik osh deyishgan, xullas, bizga yopishishgan. Ya, серьезный, lekin bemalol xizmatlar bo'lsa, bemalol aytishlar ham mumkin. Yaxshi xizmatlar zo'r, xudo xohlasa, yaxshi, chiroyli qilib berishadi. Mani nomimdan chiqinglar, arzon qilib berishadi, to'g'rimi? Ha. Ho'p, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, o'zimiz bog'lanamiz. Agar konsultatsiya kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zida qanaqadir post sistemadan foydalangan bo'lsangiz, yaxshi ishlamayotgan bo'lsa, o'zimiz bemalol almashtirib berishimiz mumkin. Kelishilgan holatda, kelishilgan narxlarda. Endi tekinga qilib bermaymizu. Ha. Reklama solmay. Ha, tekinga qilib bermaymizu. Shunaqa. Reklamamiz uchun emas, bu klientimizni o'zini чисто отзыв i. Ho'p, hammaga rahmat. Bemalol bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmanglar.